Assalomu alaykum, hurmatli ustozlar. Bugungi mashg'ulotimizda sinfni boshqarish, o'quvchilar bilan ijobiy munosabat o'rnatish kabi masalaga e'tibor qaratamiz. Bilamizki, sinfni boshqaruv bu juda jiddiy jarayon. Agarda o'qituvchida tajriba bo'lmasa va sinfni yaxshi bilmasa, o'quvchilar bilan individual yondashib, ularning psixologik holatini ham yaxshi o'rganmasa, sinfni boshqarish qiyin kechadi. Aksariyat holatda yosh tajribasiz o'qituvchilar sinfni boshqara olmaganligi uchun ham o'z faoliyatlaridan chetlashib ketadilar. Ya'ni keling, siz bilan hozir sinf boshqaruviga to'xtalib o'tsak-da va bitta-bitta har biriga e'tiborimizni qaratsak. Sinf boshqaruvi bu o'qituvchilarning noto'g'ri xatti-harakatlarini oldini olishni nazarda tutadi. Bunda ijtimoiy va hissiy ta'lim, o'qituvchi bilan o'quvchi o'rtasidagi munosabatga e'tibor qaratiladi. Hamda o'quvchilar bilan shug'ullanish usullarini to'g'ri tanlay bila olishi lozim o'qituvchi. Bunda sinfda nazoratni ta'minlash hamda bu nazoratni ta'minlash jarayonida foydalaniladigan metodlarga ham e'tibor qaratiladi va sinfda ijobiy xatti-harakatlarni qo'llab-quvvatlovchi tizimlarni yaratish kerak bo'ladi. Aksariyat holatda sinfni nazorat qilish va boshqarishda quyidagi qoidalarga amal qilamiz. Ya'ni bunda adolatli va ishchil bo'lish, qoidalarni tushunarli holga keltirish, vaqtni to'g'ri taqsimlash, o'quvchilarni sinf tartibini belgilashga jalb etish, o'quvchilarning tanlovi va ovozni inobatga olish, topshiriqlarni qiziqarli va yoqimli qilish, o'quvchilarga ijobiy va yaxshi munosabatda bo'lib borish albatta sinfni ijobiy tarzda boshqarib borishga ta'sirini beradi. Sinf jamoasini boshqarishda quyidagi boshqaruv uslublari qayd etiladi. Bular: avtoritar uslub, demokratik uslub va liberal uslub. Avtoritar uslubda sinfni boshqarganda o'qituvchining, demakki, sinfdagi ustuvorligi, o'zining, demakki, ko'proq hukmini o'tkazishi va o'quvchilarning o'zini aytgan gaplariga kirita olishi, ta'ziq o'tkazishi, buyruq o'tkazishi aksariyat holatda avtoritar uslubda ko'rinadi. Demokratik uslubda esa o'qituvchi bilan o'quvchi o'rtasidagi munosabatlar teng huquqli amalga oshiriladi. O'quvchi bilan o'qituvchi o'rtasida, demak, do'stona munosabatlar shakllantiriladi. O'quvchining berayotgan g'oyalari, fikrlari inobatga olinadi, o'rtoqlashiladi va o'qituvchi ham o'rni kelganda o'quvchining fikriga qo'shilgan holatda o'z fikr mulohazasini yuritadi. Bunda albatta o'qituvchilarning, demak, ilg'or fikrlari o'rni kelganda o'qituvchiniki bilan tenglashib boradi. Shu uchun ham demokratik uslubda o'qituvchilar ko'proq bolalarni erkin faoliyat yuritishiga e'tibor qaratadi. O'quvchilar o'zaro bir-birlari bilan hamkorlikda ishni tashkil etadilar. Liberal uslubda esa ko'pincha o'qituvchilarimizda agar o'ziga bo'lgan ishonchsizlik, darsni olib borishda va boshqaruvda o'quvchilar bilan bo'lgan munosabatda muammoli vaziyatlar bo'lsa, o'quvchilarni boshqarishda qiynalish jarayonida u o'qituvchi loqaydlikni ko'rsatadi. Liberal uslubda o'qituvchi bilan o'quvchilar o'rtasidagi munosabatda o darajada do'stona muhit bo'lmaydi. Ya'ni bunda o'qituvchining loqaydligi, bee'tiborligi, o'quvchilarning amalga oshirayotgan ishlariga diqqat qilmasligi, o'rni kelganda o'quvchilarning dars jarayonidan tashqari ba'zi xatti-harakatlarini nazorat qilmasligi ham bunda o'qituvchilarning loqaydligini ko'rish mumkin bo'ladi. Liberal uslub albatta ta'lim jarayonida natija bermaydi. O'quvchilarimizni biz boshqarayotganda avvalo darsga bo'lgan qiziqishini biz qanday oshirishimiz kerak? Ushbu muammo bugungi kunda juda dolzarbdir. O'z farzandlarimizga ham o'rni kelganda biz ta'ziq o'tkaza olmaymiz. Ya'ni ularning xohish inonlariga qarab turib ham biz ularning qiziqishlari bilan o'rtoqlashishimizga to'g'ri keladi. Ushbu suratda ko'rib turganingizdek, bolaning oila davrasida ota-onasi bilan birgalikda oynay jahon atrofida o'tirib birgalikda seriallarni ko'rib borishi yoki o'zi qolganda ba'zida dars qilmasdan tamballi qilib turib o'rniga boshqa bir ish qilsammikin yoki darsga
bormasdan uyda o'tirganim yaxshiroqdi degan fikrga kelishi albatta ulardagi darsga bo'lgan qiziqishining so'nganligidan dalolat beradi. Agarda ularning qiziqishlariga e'tibor qaratib, uni qondirib borilsa, albatta haqiqiy qiziqish bolalarimizda yorqin ta'sirotlarni uyg'otadi va bunday yorqin ta'sirotlar yangi-yangi kashfiyotlar qilishga, o'zida ishlashga imkoniyat beradi. Xo'sh, bolada o'qishga bo'lgan qiziqishni uyg'otish uchun biz nima qilishimiz kerak? Bunda ichki motivatsiya va tashqi motivatsiyaning o'rni qanday? Bu jarayonda o'qishga bo'lgan qiziqishi uchun, qiziqishni oshirish uchun va maqsadni to'g'ri qo'yish uchun biz nima ish qilishimiz kerak bo'ladi? Ya'ni, avvalo biz ta'lim jarayonida berayotgan mavzumiz doirasida mazmunli materiallarni mazmunli axborotlarni yetkazib borishimiz, o'quvchilarga dars mazmunini sifatli tarzda yetkazib bera olish, turli metodlardan foydalangan holda ularning faoliyatini faollashtirib borish nazarda tutiladi va albatta dars jarayonida hamkorlikni yo'lga qo'yish orqali ularning orasidagi do'stona muhit shakllantiriladi. O'quvchilarning tanlov erkinligi muhitini yaratib berish juda katta ahamiyatga egadir va albatta bolaning o'zidagi ichki motivatsiya biz uyg'ota olishimiz kerak. Qachonki bolani o'zida men istayman, men xohlayman, mana shu fanni o'zlashtiraman yoki mana shu mashg'ulotni men bajarishim kerak degan o'zidagi ichki his tuyg'usi bilan intilish bo'lmasa ekan, biz natijaga erisha olmaymiz. Mana bu suratga e'tibor beraylik. Bu jarayonda sinfdagi faoliyati ko'rib turganingizdek, o'qituvchining yondashuvi qanday? Avtoritarmi, demokratikmi, liberalmi? O'ylab ko'raylik. O'qituvchi yoz seni yozishing shart deb buyruq ohangi bilan yondashayapti. Ovozni balatlatib, doskadagi belgilangan topshiriqlarni bajarishni o'quvchilarni undayapti. Demak, ko'rib turganingizdek, bunda avtoritar yondashuv ustundir. Bunday jarayonda natija berarmikan? O'quvchilarimiz doimiy ravishda passiv, sust holatda o'qituvchini tinglashi, uning vazifalarini bajarishi, bergan topshiriqlari yo'riqnomalari asosida ishni amalga oshirishi kerak bo'ladi. Lekin erkin faoliyat bu jarayonda kuzatilmayapti. Sinfni boshqaruv jarayonida biz sinf o'quvchilari bilan kelishgan holda quyidagi qoidalarni ishlab chiqishimiz juda muhimdir. Ko'rib turganingizdek, har bir o'quvchi ushbu qoidani ishlab chiqishda o'zining tavsiyasini berishda bu katta ahamiyatga egadir. Chunki bolalar bunda o'zlari ham berayotgan tavsiyasiga amal qilishi kerak bo'ladi. Demak, savolingiz bo'lsa yoki gapirmoqchi bo'lsangiz, qo'lingizni ko'taring. Boshqalar fikrini hurmat qiling. Dars davomida mobil telefoningizni o'chirgan rejimga soling. Bir vaqtning o'zida faqat bir kishi gapiradi. O'qituvchingiz, sinfdoshlaringiz bilan hamkorlik qiling. Barcha jarayonlarda faol bo'ling. Kabi mana bunday qoidalarni ishlab chiqish albatta sinfni boshqaruvda yaxshi samara beradi degan umiddamiz. Va albatta sinf boshqaruvida sinfni tartiblash katta ahamiyatga egadir. Ko'rib turgan mana bu suratda turli shakldagi, demak, sinfni tartiblash ko'rinishlarini keltirib o'tganmiz va bu albatta darsda siz qo'llamoqchi bo'lgan metod yoki siz darsning shakliga, turiga ham e'tibor qaratiladi. O'sha shakl, turiga va qo'llaydigan metodingizga muvofiq ravishda siz sinf tartibini belgilashingiz kerak bo'ladi. Demak, sinf tartibini belgilash ham sinfni boshqaruvidagi asosiy muhim jarayonlardan biri hisoblanadi. E'tiborlaringiz uchun katta rahmat. Bugungi darsimizni yakunlaymiz.